Bu tomirni ko'ryapsizmi? Davom etamiz. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Alloh taolo aytadiki, u bizga mana shu bo'yin tomirimizdan ham yaqinroq, tushunyapsizmi? Lekin Allohdan meni shifo berishini, muammolarimni hal qilib berishini so'rash o'rniga, men bir necha kilometr uzoqda bo'lgan psixologga boraman va unga muammolarimni aytib beraman. Yuragim og'riyotganini aytaman. U esa menga muammoni qanday hal qilishni tushuntirib berishini kutaman. Allohga qo'llarni ko'tarib, chin dildan duo qilib, muammolarni hal qilib berishni so'rash o'rniga, axir u yaqin ekanini, duo qiluvchining duosiga javob berishni aytgan bo'lsa ham, men o'zi ham yuragi davolanishga muhtoj bo'lgan, o'z muammolari hal qilinishiga muhtoj bo'lgan psixologga boraman.